Assalomu alaykum. Bugun shunday o'tkazdik muzelosh tashish bo'yicha, takograf bo'yicha, ogohlantirish, tushuntirish ishlari bo'yicha. Transport nazorati inspeksiyasining Otajon Qohadov bo'laman. Takografni tuzatdingizmi? Yo'q. Tuzatmadingiz, a? Ya'ni yo'q, blogerimiz bor bugun. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Transport nazorati inspeksiyasidan Misol Ahmad Yotinsiz aka. Takografni tuzatdi deysizlarmi? To'g'ri, tuzaladi. Ha? Hurmatli haydovchi, sertifikati bormi? Bor. Ko'rsatsin. Ochma, papkalarni ochgin. Hurmatli haydovchi, yo'l varaqangiz, keyin takografni sertifikati, keyin kartochkangiz bormi? Shularni bir ko'rsatib berasizmi? Qara. Qara. Mana ichida. Mana ichida ochib olamiz. Shuning uchun ogohlantirish, tushuntirish ishlari bo'yicha. Och, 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 mana ko'rsatdilar, nima qani. Okey, qani. Mana, bir ko'zda ko'rsat. Ha, sizlar Toshkent Xiva boryapsizlar, to'g'rimi? Yo'lda dam olib ikki haydovchisizlar. Necha soat edingizlar? Shartnomada 4 soatda haydaymiz. Endi texpasport. Yo'q, sertifikati, takografni. Konstruktorlar emas. Hurmatli haydovchi, takografimiz hozir ishlamay turibdi. Mana sizga hozir bugun tushuntirish ishlarini o'rgatamiz. Buni haydovchini kartochkasi bo'lishi kerak, ikki tarkasingizda bitta-bitta. Shularni to'g'rilab qo'ying. Keyin takograf 4,5 soat deydi, 45 minut dam olishingiz kerak. Bu haydovchilarimizni dam olish rejimini nazorat qiladi takografimiz bu. Buni bu sizlarga og'zaki ogohlantirish beraman. Oldin ham bir marta ogohlantirish berganman. Iloji bo'lsa tuzatib qo'yinglar. Tek pasport bilaningiz, men bugun og'zaki sizni ogohlantirish to'g'risida nima qilib turaman. 9969999. Ha, tek pasport bilaningiz berasizmi bizga? Ogohlantirdim deb qo'ying shu. Bilaningiz. Bravo. Pastga tushishi kerak. Bravo. Bittasiniki bo'lsa ham bo'ladi. Qara, yoningdan anaqang. Sarvar. Mana hujjatlaringiz. Hozir mana. Yo'l varaq pravangizni berib turasizmi haydovchilik? Mana bir suratga tushib berasizmi shularni hozir? Mana 01374 GMA avtobus, Toshkent Xiva avtobusini transport vositasini haydovchilar bilan suhbatlashgan vaqtimizda takograf, ya'ni haydovchilarimizni dam olish rejimini nazorat qilish uchun takograf qurilmasi ishlamayotganligi aniqlandi. Bu haydovchilarimizga shu bo'yicha yo'riqnoma, tushuntirish ishlarini olib borib turibmiz. Iloji bo'lsa, hurmatli haydovchi, yo'l pitopga pravangizni berib qo'ying. Sarvar aka, sizga og'zaki ogohlantiramon, bundan keyin yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullanib turgandan keyin transport vositasini haydovchilarni dam olish rejimini nazorat qiluvchi takograf qurilmasini bartaraf tuzatib qo'ying. Kartochkasini oling. Yo'lga chiqishdan burun shularni ko'rikdan o'tkaztiring. Sizni og'zaki ogohlantiramiz bu. Bartaraf qilib qo'ying.